Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şerhul Ecrumiye'den okuyumuz. Fiillerini tükettik. Mene indi. İsimler babı, isimlerdeki haletlerini kurup çıkarmız. Bilemiz ki isimde üçte halet var. Raf, nasib ve cer haletleri. Birinci bölüm raf haletini kurup çıkarmız. Kaçan isim raf buladı. Biz evvelki kitabımızın başlarında isimli raf, nasib, cer alametler bilen tanışıp çıkandık. Yani isimli bir korup bu raf haleti turptu, bu nasib haleti turptu ikerliğini biliyordukendik. Şimdi şeklini tanıganımızdan son kaçan indi raf buladı, kaçan nasib, kaçan cer buladı. Yani şunu indi korup çıkarmız. Demek raf isimler babı. Raf buluşluğunu korup çıkarmız. Musanif Rahmetullah dediler ki raf isimler babı, raf isimler yettedir. Demek yetkil nav bar, ana şu isimler, ana şu navlar geçse raf buladık. Ular fail, el mef'ulu lezi lem yusamme fa'iluhu, faili eytilmegen mef'ul, yani bunu naibi fail ham deyişedi. Bu iki buldu. Mubtada ve haber. Üç tur buladı bu. İsmu kâne ve ahavatuha. Kâne ve onu şeriklerinin ismi ve inne ve onu şeriklerinin haberi. Bunlar 5-6 buldu. Ve attabi'lil merfu raf ismge tabiler. Tabiler hem demeyi raf buladı. Ergeçken halde. Bu 7 buldu. Tabiler tur 4'ü. Şimdi tabiler gen kırışıp getirdi yaptı. Bunların her birtasını o zorunda korup çıkalımız inşallah. Tabilerin yani bir sıdırı okup getirdik. Bunlar na'at sıfat, atf, takid ve bedel. Na'at degan sıfat. Mana shu 4 ta narsa tabi ularni ham hali ko'ramiz o'z o'rnida. Demak, mana shu 7 ta tur raf bo'ladi. Bo'ldi. Boshqa hech qaysi tur ismda raf bo'lmaydi. Mana shularni yaxshilab tushunib olishimiz kerak. Birinchi bo'lib hozir pastda fa'il keladi. Birinchi mana shu o'qigan uch qatorimizning sharhini o'qiylik. Sharh. Marfu'at degani u shunday isimlarki, uni hukmi raf bo'ladi. Muallif zikir kıldılar. Onlardan kuydakiler. Fail, naibi fail. Mene indi naibi fail değil yaptı. Maddinde ne değil gendi? Faili zikir kılınmaya mef'ul değil gendi. Bunu naibi fail deyip aytiladı başka kitaplarda mesela. Naibi fail, mubtada ve ona haberi, kenen ismi, innen haberi ve tabi. Rafke tabiler. Eğer isim, mene şu uğurlardan bir uğurun geçirse, onu hükmü raf buladı. Ve senge bab bab kılıp onların müfessel seni aldığından utadı onlar. Allah'ın izni bile. Yani hamasını korusam kuyuda değil yaptı. Birinci okuyduğumuz mene fail. Fail diganı iş hareketini becerutsu diganı bu raf halette buladı. Raf alametlerini kurduk. Ya zemme buladı, ya alif buladı, ikiliydi, ya müzakkar toru kopliydi, vav buladı. Şu tarzda ki turadı. Musannif rahmetullah dediler ki fail babı. Fail o şunday raf holatdagi isimdir ki undan oldin uni fe'li zikr qilingan bo'ladi. Ya'ni fe'ldan keyin keladigan bir isim ekan. U ikki qismga ajraladi. Zohir bo'ladi yoki mudmar zamir ko'rinishda bo'ladi. Demak, fe'ldan keyin kelib, o'sha fe'lni bajaruvchisi bo'lgan isim yo zohir bo'ladi, ya'ni zohir degan zamir emas. Yo mudmar zamirli bo'ladi. Zamir u men, sen, u, shular zamir, zohir degan Muhammad, Zayd, Bakrlar zohir. İsim. Zahir degani xuddi mana qoma zaydun yaqumu zaydun qoma zaydani yaqumu zaydani qoma zayduni yaqumu zayduni qoma rijalu yaqumu rijalu qomat hindun taqumu hindun qomat al hindani taqumu al hindani qomat al hindatu taqumu al hindatu qomat al hunudu taqumu al hunudu qoma akhuka yaqumu akhuka qoma gulami yaqumu gulami va shunga o'xshab. Hammasida qoma yaqumu fe'lidan keyin zohir ism kelyapti. Mana shu ismlar hammasi zohir, birlik, ikkilik, ko'plik, birlik, ikkilik, ko'plik bo'lib keldi hammasi. Muhimi zamir bo'lmadi. Zamir bo'lmadi. Mana shular zohir ism. Sharh fa'il ta'rifuhu uni ta'rif fa'ilni ta'rifi yuqorida o'tmadi. U fe'ldan keyin kelishligi yetildi bo'ldi. Fe'li bajaruvchisi bo'lishligi yetilmadi. Ha, ta'rifida nima deyapti? Huwa man awjadal fi'la. Fe'lni bor qilgan kishi fail bo'ladi. Ya'ni fe'lni bajargan kishi fail bo'ladi. Bo'ldi shu. Bu lug'atdagi ta'rifi. Istilohda, ya'ni nahv ilmining istilohida u o'zidan oldin fe'li zikr qilingan raf holatdagi ismdir. Mana shu, demak, nahv ilmidagi ta'rif ekan.
Masalan, qoma zaydun. Zayd turdi. Qoma fe'l. Fe'ldan keyin zikr qilinyapti va raf holatda turibdi. Demak, buni fa'il deymiz. Fa'il degani shu fe'lni bajaruvchisi. Zayd turdi deb aytamiz. Fe'lni bajaruvchisi demak fa'il deb atalar ekan, raf holatda bo'ladi. Mana raf alomati zamma bo'ldi. İrabı, xuddi shu hozir aytganimiz, qoma fe'l, mozi, zaydun fa'il, raf holatda, chunki undan oldin fe'l zikr qilingan va u fe'ldan keyin tushgan. Demak, fa'il bo'lib raf holatda turibdi, raf alomati zamma. Uni navlari, ya'ni fa'ilni navlari. Zohir bo'ladi yo mudmar zamirli bo'ladi. Zohir bo'lishi va huwa yufa'u bi dhammati zamma bilan raf qilinadi agar mufrad bo'lsa. Masalan, ja'a robbuka, robbing keldi. Ja'a fe'lni fa'ili bo'lib mana zamma bilan raf qilindi. Muannas to'g'ri ko'pli bo'lsa ham, idza ja'akumul mu'minatu, mu'minalar sizlarga kelsa, mu'minatu fa'il bo'ldi. Kelish harakatini bajaruvchisi kimlar keldi? Mu'minalar keldi, fa'il bo'ldi, raf holati raf alomati zamma. Yoki sinf ko'pli bo'lsa, qolatil a'robu, a'robiylar aytdi. Qola aytish harakatini bajaruvchi a'rob, fa'il raf holati raf alomati mana zamma. Va vav bilan raf qilinadi, ya'ni raf alomati yuqoridagida zamma bo'ladi, endi vav bo'ladi, muzakkar to'g'ri ko'pli bo'lsa. Qala al-havariyuna havariylar aytdi. Qala fil havariyuna fa'il raf holati raf alomati vav. Yoki asmaul xomsadan bo'lsa 5 ta ism bor edi. Abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumalin. Mana qala abuhum. Abu qolani fa'ili raf holati raf alomati vav bo'ldi, chunki bu 5 ismdan hisoblanadi. Va alif bo'ldi, bu tugadi. Ikkinchi alomat, endi uchinchi alomat raf alomati. Alif bilan raf qilinadi agar ikkili bo'lsa. Qala rajulani. Rajulani fa'il, iki kişi aytdi. Rajulani fa'il, fa'il raf holatda bo'ladi. Raf alomati mana alif. Nega? Chunki bu ikkilik. Ha, demak 3 xil alomatini aytdi. Raf zamma bilan raf qilinadi. Bu asl bu. Asosan shu. Muzakkar to'g'ri ko'plikda vav, asmaul xomsada ham vav va ikkilikda alif. Saniyan al-fa'il mudmar. İkinci kısım, fa'il ikinci kısmı zamir bo'lib keladigan fa'il. Yani fe'lga yopishib keladi. Katabtu mesela. Katabtu deganda kataba fe'l, oxirida yopishib turgan tu fa'il deyiladi. Men yozdim degi dimni bildiradi. Yozdim desek, mesela yozdim desam kim yozdi? Men yozganimni qattan bilyapmiz. Yozdim, dim qo'shimchasidan. Yoki yozding desek, sen yozdingligini qattan bilik, din qo'shimchasidan. Ana o'sha fa'il bo'lyapti-da go'yoki o'zbekchada. Demak, katabtuligi tu fa'il zamir bo'ldi. Xo'p, endi kitobdan o'qiymiz. Musannif aytadilarki, mudmarlar 12 tadir. Masalan, darobtu, darobna, darobta, darobti, darobtuma, darobtum, darobtunna, daroba, darobat, daroba, darobu, darobna. Xo'p, bu yerda aralash tartibda ketdi. Nima bo'lganda ham shu fe'llarning oxiridagi zamirlar fa'il hisoblanadi. Musannif rahimahulloh zohir fa'illarni haqidagi kalomdan bo'shagach, endi zamir holatdagi fa'illarni zikriga kirishdi. Xo'p, fa'il mudmar fa'il yoki zamirlik fa'illar u shunday ismdirki, zohir fa'ilni o'rniga tushadi. Ya'ni yuqoridagi oddiy zohir ismlarni o'rniga zamir tushadi. Bu ikki xil bo'ladi. Zamirlar boriz yoki mustatir. Boriz bu ko'rinib turadigan, mustatir ko'rinmaydigan, ya'ni taqdirda deyiladi. Boriz zamir fa'il bo'lib kelishligiga endi quyida ko'ramiz. Misollarni, ta'riflarini atal musannif bi amsila lil fa'il indama yakunu damiran barizan muttasilan bi fi'lihi. Musannif rahimahulloh fa'ilga misol keltirdi, qachonki zamir boriz muttasil bo'lsa fe'liga. Ya'ni fe'liga yopishib kelgan boriz zamir bo'lib kelgan holatlardagi fa'illarga misol keltirdilar. Yuqorida katabtu, katab, darabtu, darabta qilib o'qidik-ku. Ana o'sha tu, ta'lar, demak, fe'liga yopishib kelgan boriz zamirli ekan hammasi. Ko'rinib turadigan zamirlarda o'qiyapmiz-ku. Tu ta mana ta ul fa'il katabtu degi, nal fa'ilina katabna degi nadotdi. Ikkilini alifi kataba degan yoki daraba yoki darabu degi vav yoki darabna degi nun. Ashlar demak, ko'rinib turgan fe'liga yopishgan zamirli ekan. Ta'ul fa'il degani mutakallim birlikka dalolat qiladigan ta'dir yoki mutakallima jins kirotga. Darabtu, darabtu deb erkak ham ayol ham ayta oladi. Yoki darabta degi ta ta'til dalalati bu ham ta'ul fa'il faqat anta
ne o'rniga, ya'ni ikinci shaxsga ishlatiladi. Darabti bu ham ikinci shaxs birlik, faqat muannasi. Va keyingisi darabtuma degi. Tuma bo'lsa, ikinci shaxs muzakkarga muannasga ham ishlayveradigan zamir. Darabtum tuma bo'lsa, ba'zilar tun o'zi mim ko'plikka dalolat qiladigan harf deydi. Xullas tum desak ham, tu plus mim desak ham, bu ikinci shaxs muzakkar ko'plikka ishlatiladigan yopishgan ko'rinib turgan zamir hisoblanadi. Darabtunna bu demek ikinci shaxs muannas ko'plikka ishlatiladigan yopishgan fail vazifasi kelayotgan zamir. Bular t harfidan boshlanadi. Endi na al fa'il bu katabna degi yoki darabna degi na bu muzakkarga muannasga ham birinchi shaxs ko'plikka ishlatiladi. Yoki birlikka ishlatiladi. Faqat o'zini ulug'lash o'rnida ishlatiladi. Masalan, bu ish kim qildi desa, ha biz qildik-da deymiz, o'zi bitta odam qilgan bo'ladi. Birlikka ham ishlatiladi o'zini ulug'lash o'rnida. Aliful isnayn ikkilik alifi bu mana daraba, darabata, darab mana shu ikki alif ikkilik alif hisoblanadi oxiridagi. Vavul jama' darabu degi vav, bu ham zamir. Ko'plikni bildiradi. Darabna degi nun, bu ham ko'plikni bildiradi. Muannas ko'plik uchun shaxsni bildiradigan zamir. Mana shular hammasi zamirlar hammasi raf o'rnida turibdi chunki foildir. Ular mabni, oxiri harakat har xil bo'ldi. Hech qaysi foil bo'lib raf holati, raf alomatini etmayapmiz. Nega? Hammasi o'z bilgancha sukunli, fathali bo'lib yotibdi. Chunki bular mabni o'zgarmaydi. Umuman o'zgarmaydi. Ular qanday eshitilgan bo'lsa, shunga mabni deyiladi. Masalan, zammali bo'lsa zammaga mabni, fathali bo'lsa fathaga mabni, kasrali bo'lsa kasraga, sukunli bo'lsa sukunga mabni deyiladi. Masalan, darabtu degi darab qismi fe'l mozi mabni ala sukun. Mana oxiri sukun turibdi. Tusi bo'lsa zamir muttasil yopishib turibdi. Nimaga mabni? Zammaga mabni. Raf o'rnida nega desak, mana shu fe'lni foili bo'ldi. Endi mustatir zamirlar. Hozir ko'rib chiqdik-a, ko'rinib turgan zamirlarni. Endi ko'rinmaydigan zamirlar ham bor. Ikkita dona. Daroba bilan darobat. Mana mana shu ikkita fe'limizda fe'l mana shu ikkita shaklida. Kataba, katabat. Uchinchi shaxs muannas birlik, muzakkar birlik. Mana shu ikkalasida demak, ko'rinmaydi zamiri. Fa'il lam yakun al-fa'il isman zohiran wala damiran barizan. Agar foilimiz zohir ism ham bo'lmasa, ko'rinib turgan zamir ham bo'lmasa, demak u berkingan zamir deyiladi. Uni zohir vujudi yo'q gapda, ya'ni ko'rinmaydi. U taqdirda deb aytiladi ma'noga ko'ra. Masalan, Zaydun zahaba. Zahaba fe'l, fe'ldan keyin foil bo'lishi kerak. Albatta, Zaydunni foil deb ayta olmaymiz, chunki fe'ldan keyin keladi deb aytib qo'ydik foilni. Foil fe'ldan keyin keladi har doim. Bu yerda fe'ldan keyin hech narsa yo'qmi? Foili bo'lishi shart. Shuning uchun taqdir demakda aslida taqdirda bor deb aytamiz. Taqdirda zamir bor. U qayerga zamir? Huva zamiri. Huvadan murod Zaydun deymiz. Hindun zahabat. Bu yerda ham zahabatdan keyin fe'l kerak. Mana bu t fe'l foil kerak. Mana bu t bo'lsa foil emas. Bu muannaslik tesi. Foil qani unda desek, foil taqdirdagi hiya, hiyadan murod kim? Hindun deymiz. Nega hindun foil deb qo'ya olmadik? Chunki fe'ldan keyin kelish kerak. Hech narsa yo'q, taqdirda bor deymiz. Shu taqdirdagi hiyadan murod hindun bo'ldi. Tegida xuddi shu gaplarni yozgan. Fal fa'il damir mustatir taqdiruhu huwa ya'udu ala zaydin fil fi'lil avval. Mana birinchisida zahabadan keyin taqdirdagi huwa zamir bor, u foil bo'ladi zahabaga va huvadan murod nima desak, zayd deyiladi. Keyingisida hiya bo'ladi, hiyadan murod hind bo'ladi. ولا يخرج تقدير الضمير المستتر عن هذين في كل فعل ماضي. ماضي فعل أنا حار برد ما نش إكتا مستتر زمير دان تقدير دا تقيت ميدا. يعني شو إكتا سكيلة دا. باش قدار أنك زاخر بو كورن تولد. من عند فايل لقصة سخيمة سي. يا زاخر اسم بولد يا زمير بولد. زمير مزم يا كورن تولد متصل يا بش تولد بولد يا بيركين زمير بولد. بيركين يعني كخل هو بلا هي بولش لجي. Mumkin. Pastda oyatlarni irobi bularni biz o'qigan o'rnimizda aytib o'tib ketdik. Mashqlar, mana surani o'qib, demak, fe'l va uni foillarini topishimiz kerak. Keyingisida oyatni o'qib, fe'llarni yig'ib, ularni navi va uni foilini tagiga yozib chiqishimiz kerak ekan. Mana bu gapni irob qil. Haq keldi va botil yo'qoldi. Fe'l, foil, fe'l, foil. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.